Ertalab, bilasizmi, nima duo bilan chiqaman? Mana, onam bilan gaplashaman, birinchi duo olaman. Duo qiladilar. Onamni ham duo qilishni o'rgatganman. Ishonasizmi, nima xohlayman man, mani qanaqa duo qilishni. Aytaman: "Мам, давай. Dunyoni yomonligidan bolamni asragin oilasi bilan deng. Jannatlarni so'rang man uchun", deymanda. Довольный patsientlar kelsin, удовлетвориться qilib ketishsin. San ham довольный bo'lgin, Xudoyim ham mendan довольный bo'lsin deb duo qiling, deb aytamanda. Har doim shunaqa deydilar. Xudoyim barakasini bersin. Anavi 10 so'm topasanmi, 100 so'm topasanmi, barakada katta gap deyaveradilarda. Onam bilan gaplashib olgandan keyin, Xudoyim, deyman, manga shunaqa yaxshi insonlarni yuborgin. Mandan довольный bo'lsin, man ham ulardan довольный bo'lay. Topganimga ham, ko'rsatgan xizmatimga ham san ham bizani gunohlarimizdan kechirgin deb, oxiratimizni chiroyli qilgin deb duo qilaman. Har kuni bir xil duo. Xudoyimga tavakkal qilib topshirib qo'yasiz-u, уже заморачиваться qilmaysiz. Manda mana bunaqa narsa yo'q. Ikkilanish bor-ku. А вдруг mana bunaqa bo'ladi, а вдруг mana bunaqa bo'lib qolsachi, yomon bo'lsachi deb o'ylamayman. Zo'r bo'ladi deb boshlayman har doim. Sizlarni ham o'rgataman, zo'r bo'ladi. Har doim поддержка qilaman hammanglarni. Muqaddasga ham aytaman: "Muqaddas, qilma, zo'r bo'ladi, не переживай", deyman. Man yomon narsalarni o'ylamayman. Ertalabdan turaman, kasal bo'lsam ham, o't-bo'tim og'risa ham kulib kutib olaman hammani. Bolalarimni ham, xo'jayinimni ham kulib, quchoqlab.